yaxshimisiz? Sizga qolganingizda 5-yilsiz. Maktab o'qiysizmi? 5-sinfmi? 6-sinfda. Dadangiz biladimi mashina haydab chiqqanini? Suroq sochib ketib qo'ydi mashina. Qornimiz ochilgancha haydab chiqdi. Avariya bo'lsa nima qilasiz? Qo'yaring, qo'yib ketaman. Qo'chlar yo bir boshqa narsa qilmaymiz. Mashinani lekin dadangizni topshirishimiz kerak. Hoz akamni berdim. Chaqiras? Qo'yib yuboraman. Qo'yib. Qo'yib. Senga o'xshaydi. Senga bo'lishdan bilasiz. Nima? Ko'paydigansiz mashinani. O'tirinchi qarab, oldingiz. Kelinchi bo'pti. Turmang.